bilamiz nima qiladi. Munisa Rizayeva endi albatta haddidan oshdi. Aziz vatandoshlar, bilaman bu videoda Munisa Rizayevani muxlislar ham tomosha qilyapti. Sizlar eng avvalo muxlisimisiz, muxlis emasmisiz? Ushbu video tarqalishi uchun faqatgina bu video mehnati uchun bir dona like bosishingizni iltimos qilaman. Aziz vatandoshlar, sizlardan hech narsa ketmaydi. Bu yerda kimdir kamsitish yoki kimdir g'iybat qilish emas maqsad. Hammasini hozir video davomida ko'rib bilib olasizlar. Ushbu videoda men deyarli gapirmayman. Demak, like bosganlarga kattakon rahmat deb videoda bo'lgan Muhammadjon Madiyev va siz aynonda ha Maksimativ kanaldasiz. Eslatib o'taman, bu kanal sizlarga xizmat qiladi. Agar siz bu kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirda o'zida obuna bo'lishlarni iltimos qilib qolaman. Aziz vatandoshlar, bizda qisqa dastavval aziz vatandoshlar, yana eslatma. Siz ham o'z fikringizni menga nisbatan bo'ladi. Munisa Rizayevaga yoki Abror Muxtor Aliyga kimga bo'lishdan qat'i nazar kommentariya qismiga yozib qoldirishga tavsiya qilaman, chunki hamma bu narsani bu videoda o'qib chiqadi, ko'rib chiqadi, kommentariyalarini tekshirib chiqadi. O'shaning uchun bemalol siz ham fikringizni kommentariyaga yozib qoldirishga tavsiya qilaman. Aziz vatandoshlar, esingizda bo'lsa, bir necha kun oldin, hattoki bir hafta, ikki hafta bo'lib ketdi, Munisa Rizayeva ro'mol o'raganlarga atvet qilgan edi va ushbu o'sha atveti, ya'ni ro'mol o'raganlarni gapirgan edi. O'sha gapi olov olib g'o'pirib, ko'pchilikda albatta tanqidiga sabab bo'ldi va albatta bilasizlar, ko'pchilik atvet qildi, shaxsan o'zim u yerda atvet qilganman, ko'pchilik albatta o'zini fikrlarini bildirib o'tdi. Xullas, bu narsa endi yopdi bo'ldi deganda Munisa Rizayeva o'zidan o'zi boshladi yana. Sababi bitta ikkita o'sha jonli efirlarda, yana boshqa yillarda o'zini jonli efirlarida aynan Abror Muxtor Aliyga nisbatan har xil fikrlarini bildirdi. Hozir o'sha videoda belgilaydi. Nimaga, qayerdan paydo bo'ldi? Dastavval Abror Muxtor Ali yaqinda kunigacha bir intervyuda intervyu berib o'tirgan edi va o'sha intervyuda kommentariyasiga Munisa Rizayeva yozdi. Menga o'sha chala domla chiqsin aloqaga deb. Bilasizlar, Munisa Rizayeva aynan O'zbekistonda eng katta mafiya va eng katta kallakesar hisoblanadi. O'shaning uchun aloqaga chiqsin deb qo'rqitdi shekilli va albatta o'sha yerda o'zida ham Abror Muxtor Ali chiroyli atvet berdi. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Tushunarli. Negadir sizdan Munisa Rizayeva xafa. Choladomlar, menga sivyazga chiqsin aqlli deb yozmoqda. Negadir bilmadim. Munisa Rizayeva. O'rtangizda nimadir o'tdimi? Munisa Rizayeva muslima ayollarimizni hijobi to'g'risida o'zi loyiq bo'lmagan gapni gapirvordi. Bu gapni oqlashi mumkin o'zicha. Men undog'idim, qalbim kristalli bo'lish kerak deb o'zini oqlashi mumkin. Men yer yuzida qoraman degan, men juda ham rasvo bo'lib ketyapman degan odam yo'q. O'g'ri ham o'zini haqman deydi, fohisha ham o'zini to'g'riman deydi. Men bu bilan Munisa Rizayevani fohisha deyotganim yo'q. Lekin Munisa Rizayevaga jonli muloqotida odamlar ochiq-sochiq kiyinibsiz desa, hijobga sakrayapti. Ko'rganmiz hijobliklarni deb. Meni onam hijobli, meni singlim hijobli, meni opam hijobli, meni ayolim hijobli. Qizim inshaalloh robbil alamin hijobli. Nimasini ko'rding, Munisa Rizayeva? Nimasini ko'rding? Sen kimsan hijobliklarni ko'rdim deydigan? Sen munkar nakirmisan kuzatib yuradigan? Senga savol berilyapti, kiyimingni to'g'rilagin deb. Yo, men qalbim toza meni deb ketaverdi. Hijobliklarni nimaga tilga olyapsan? Ko'rgan bo'lsang, sendan so'rayaptimi bir kishi? Hijobliklarda nima aybi bor? Deyishdi. Shu gapni gapirganimiz uchun bizdan xafa. Xafa bo'lgan bo'lsa burnini tishlasin. Tishlay olsa bemalol, tishlay olmasa o'sha tajribani qilsin. Munisa yana javob yozdi. Men hammani gapirmaganman deb. Bahona bu. Bahona. Men hammani gapirmaganman degan gap bahona. Bu gapni men hammadan o'g'irlamaganman degan bilan bir xil. Videoni kesib tashlashgan. Men hammani qotil emasman, 2-3 ta odamni o'ldirdim xolos, bir xil. Munisa Rizayeva, mendan yoshing kichkina, meni bilishimcha, men bilaman kimlar orqali bu hozirgi holatga kelganingni. Sen sansalashimdan madaniyatsizlik yasashga urinmagan u senga emas hijobliklar haqida ko'pini ko'rganman deyish. Sen o'zingni sohangni qilib yuraveram demayman men. O'zi sen qilib yurgan sohang, sen tashlayotgan qadam, seni atrofingda o'sha pul uchun harakat qilib yurgan odamlar
menga düşman bo'lsa, to'dalanib kesin. Men qo'rqmayman birortasidan. Nimaga? Qilayotgan ishing xato mo'lisa. Men bitta narsaga biroz xursand bo'ldim. Shu gaplardan keyin ro'mol o'rab, ro'mol haqida chiroyli gaplarni gapiryapsan. Bu yaxshi bu. Qalbingdan nimadir bor. O'shani rivojlantir. O'zingni oqlashga harakat qilma. O'zingni oqlagan saring seni qora ekanliging tashqarida ma'lum bo'ladi. O'zingni oqlama. Qilib yurgan ishingni islom nuqtai nazaridan hech kim oqlamaydi. Uni hech kim gapirmayaptiki, qilib yuraver. Endi shu vaziyatda nima ro'mollilarni gapiryapsan? Nima qildi senga ro'mollilar? Ha, ro'molni o'rab olib yomon ish qilib yurganlar bor. Ha, ochiq sochiq yurib ham o'zini iffatini saqlab yurganlar bor. Buni hech kim talashmaydi. Nima uchun ro'mollilarni ko'pini ko'rganman deyapsan jumlada? Noto'g'ri bu. Mendan yoshing yosh, noto'g'ri, o'zingdan kattani gapini ol. Olmasang, mabodo shu hozirgi kunda men bunga oxirgacha boraman deb harakat qilib ko'r, qo'lingdan nima keladi? Nima keladi? Hech narsa kelmaydi. Sen Allohning diniga qarshi gap gapiryapsan. Men senga buni isbotlab beraman xohlagan joyingda. Sen hijobli haqida emas, o'zingni kiyiming haqida bergan savolga javob ber, bo'ldi. Aytgin, to'g'ri aytyapsan. Endi inshaalloh bizga ham nasib qilsin deyapsan. Bu to'g'ri. Mana bu gap to'g'ri. Bizga ham hijob nasib qilsin, bizga ham ro'mol nasib qilsin. Bu gap to'g'ri. Bu gapni gapirishingdan men xursand bo'ldim. Lekin hijoblilarni ko'rganman deyishing noto'g'ri. Tan olgin, nima qilasan gapni aylantirib. Noto'g'ri gaping. Buni hamma biladi noto'g'riligini. Qalb bo'l, kristall bo'lish kerak, miya deyapsan. Ruh, qalb kristallni bo'lish kerak. Uni kim javob beradi? Munisa, qaysi yapon apparati chiqdi insonning qalbini kristall ekanligini isbotlab beradigan? Elon Musk buni taqdim qildimi? Munisa Rizayeva, tin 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 tin, buni qalbi kristallni. Qatta bor bunaqa apparat? Yo'q bunaqa apparat. Kim qalbim kristallni, qalbim toza desa, bu odamning qalbida kir bor. Chunki o'sha kir borligi uchun o'zini toza deb tashqariga reaksiya bildiryapti. Ali radhiyallohu anhu aytganlar, o'zini oqlagan odamda qora borki oqlayapti deganlar. Seni qalbing kristallni bo'lsa, uni aytishga nima ehtiyoj bor? Bu narsalarni aytyapmiz biz. Meni shaxsiyating qiziqtirmaydi. Men mutlaqo seni kuzatadigan odam emasman, lekin bu mavzu ommaga chiqqanligi uchun men aytdim. Bu bizning vazifamiz. Ha, buzuqlar har joyda bor, lekin hijob, o'ranish bu islomning shiori. Bunda biroz e'tiborliroq bo'ling. Xullas, nima bo'lganda ham men bu videoda ikki tarafni ham yomonlamoqchi emasman, lekin to'g'ri, zo'r gapirgan inson men uchun Abror Muxtarali bo'ldi, sababi haqiqatan zo'r gapirdi. Endi bilasizlarmi, mikrofonni kimga tutsanglar albatta o'zini atveti bor. Baribir ham nuqtaga uradigan to'g'ri yerlari ham bor. Har bitta insonda bu narsani, masalan, Munisa Rizayevani ham ko'rdim. Ba'zi yerlardagi gaplari to'g'ri. Qaysi ma'noda? Abror Muxtaralini ko'rdim. Ko'p yerlarda gaplari to'g'ri. O'shaning uchun bitta insonga nisbatan nima deydi? Teskari bo'lib dushman bo'lish menimcha noto'g'ri bo'ladi, chunki har bitta insonda o'zini fikri, mulohazasi bor. Sizlar bilan men har doimgidek Muhammadjon Madiev bo'ldi. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman. Siz albatta, albatta Max Madiev kanalida bo'ldingiz. Ko'rishguncha xayr.